Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rishinglar mumkin. Bugungi videomizda yangilik bo'lgan Meduza fasonini sizlarga обзор qilib ko'rsatib beramiz. Ko'rishinglar mumkin. Materiallari bu fasonimizni super моющий bo'ladi. Размер larimiz bu yog'ini ko'rsalar bo'ladi. Uzunligi 4.30 ga, bu yog'i 2.30 bo'ladi kalta tarafi. Пуфик lariga kelsak, пуфик lari ham katta размер da bo'ladi. 80 ga 60 размер da bo'ladi пуфик lari. Ko'rsanglar bo'ladi, mana qo'l bolishlari ham o'zgacha uslubda ishlangan. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ichidagi мочалка siga kelsak, ichidagi мочалка si 22 плотность мочалка dan, российский мочалка dan ishlatilgan. Ko'rsanglar bo'ladi, juda ham chiroyli model. Hozirgi eng трендовый modellardan bittasi hisoblanadi. Bu modelimiz yangilik. Bu modelni narxini скидка narxida 5 million 500 ming so'm qilib belgilab qo'yganmiz. Andijon viloyati bo'yicha доставка larimiz mavjud. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Buni xonlari ham bor. Xohlasanglar, xonlarini ham xon deganiga xonni заказ qilib qo'yib beramiz. O'zi shu ishni o'zi deganlarga o'zini xohlasanglar tayyorlab beramiz. Orqalari ham o'zini materialida bo'ladi. Bu materiallarimizni Teddy ham deb qo'yishadi. Chacha material deb. Xuddi shunaqa materialda bo'ladi. Nechta kerak bo'lsa, оптом ga ham, donaga ham ishlayveramiz. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Voha tomonlarga, Toshkent viloyatlariga ham доставка larni kelishilgan holatda yetkazib berish mavjud. Aloqaga chiqinglar. Layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.